Nima bola mayli qilib bermaysan? Nimaga bermaysan? Bir kun ishladi. Shu bitta gapirsan onangga. Man nima deyman? Ayam nima desa shu bo'ladi. Bering. Bermasam bermasam. Oshir, oshir. Ay! Kep sherbotani ham yiqitasanmi? Voy tentak. Sariq mushak qarab tursan hali. Nima deysiz endi, qo'shni, bu bolada endi. Ey, siz jim turing. Sen sariq nimaga olimga til berding? Hozir til ber. Давай. Ay desin bu ya. Aydi. Aydi. Ay! Yana bir marta ulimga teginsang, ko'zingni o'yib olaman, sariq pishak. Ranging yoqmaydi o'zi seni. Aya. To'sin polvon, meni bilasan ha. Ulimga jutqizmasang jirtaman bola lekin. Bo'ldi, man sizni tanimayman. Давай. Aya, Tursun polvonni yutdim, aya. Ura! Toshkentga o'qishga kirdim. Aya, sariq popishak o'qishga kiribdi. Mani eshik qisqanmi? Buncha chiroyli joy, ayajon. Shunday joyga olib kelamanda, Toshkentda bitta jirtama institut. Oti ham TMC. Ey, 1-oktyabrgacha qabul ekan, ulim. Shu yerda o'qiysanda katta olim bo'lasan, ey. Maza qilib o'qiyman. Bolajon, o'g'lingiz juda yaxshi, a'lochi, lekin Sherbutada qanaqadir g'ayritabiiy holat sezdim. Qanday? Xaritada Afrikani topib ber desam, man olganim yo'q deyapti. Ammo olganim yo'q-da. Nima qilaman? Boshimga uramanmi Afrikani? Domlajon, yoshlik qilganda bolam, hamma ona ham bolasi uchun hamma narsaga tayyor. Men ham mana shu juzugimni sotay dag'am, sizga pulni beray. O'zi qancha turadi Afrikangiz? Nima bola mayli qilib bermaysan? Nimaga bermaysan? Bir kun ishladi. Shu bitta gapirsan onangga. Man nima deyman? Ayam nima desa shu bo'ladi. Bering. Bermasam bermasam. Oshir, oshir. Ay! Kep sherbotani ham yiqitasanmi? Voy tentak. Sariq mushak qarab tursan hali. Nima deysiz endi, qo'shni, bu bolada endi. Ey, siz jim turing. Sen sariq pishak nimaga olimga til berding? Hozir til ber. Давай. Ay desin bu ya. Aydi. Aydi. Ay! Yana bir marta ulimga teginsang, ko'zingni o'yib olaman, sariq pishak. Ranging yoqmaydi o'zi seni. Aya. To'sin polvon, meni bilasan ha. Ulimga jutqizmasang jirtaman bola lekin. Bo'ldi, man sizni tanimayman. Давай. Aya, Tursun polvonni yutdim, aya. Ura! Toshkentga o'qishga kirdim. Aya, sariq popishak o'qishga kiribdi. Mani eshik qisqanmi? Buncha chiroyli joy, ayajon. Shunday joyga olib kelamanda, Toshkentda bitta jirtama institut. Oti ham TMC. Ey, 1-oktyabrgacha qabul ekan, ulim. Shu yerda o'qiysanda katta olim bo'lasan, ey. Maza qilib o'qiyman. Bolajon, o'g'lingiz juda yaxshi, a'lochi, lekin Sherbutada qanaqadir g'ayritabiiy holat sezdim. Qanday? Xaritada Afrikani topib ber desam, man olganim yo'q deyapti. Ammo olganim yo'q-da. Nima qilaman? Boshimga uramanmi Afrikani? Domlajon, yoshlik qilganda bolam, hamma ona ham bolasi uchun hamma narsaga tayyor. Men ham mana shu juzugimni sotay dag'am, sizga pulni beray. O'zi qancha turadi Afrikangiz?